Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ismoil o'zi akkauntining kuzatuvchilari va chorva ishqibozlari va buqacha ishqibozlari. Akalar, bugun Yangi Qo'rg'on Begobod mol bozorini yoritib berishga harakat qilamiz. Yoqqan bo'lsa, bittadan like va подписка tugmachilarini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Xudo har bitta bozorlarda обзор larni qilib berishga harakat qilamiz. Bugun hafta sanamizning 14 mart, haftaning shanba kuni, akalar. Mayda buqachalar va mayda xunajinchalarda обзор larni qilib beramiz, xudo xohlasa. Mana mayda buqachalarimizni Yangi Qo'rg'on Begobodimizga chiqibdi, akalar, bozoriga. Xudo 75 bo'ylari chiqib qoladi atrofida. Sol puli qancha ekan buni? Bular 13 million dedi. 13 million kami bor deyishyapti, xudo xohlasa. Telefon qilaverasizlar, telefon raqamlarini oxirida qo'yib qo'yamiz. Yedishlarini, bebaslarni hammasi tashlab berishadi o'zilar. Xo'p, bozor ham beryaptimi pul? He. Bozor? He. Qancha beryapti? 11,5 beryapti. Bozor hozirda 11,5 savdosi bo'libdi, akalar. Xudo xohlasa, Yangisini ham ko'ravering. Bozmos qo'shganga beramiz deyishyapti. Bunisi qancha ekan, bunisi? 16 kami bor. Bunisini ekan 16 million kam bor deyishyapti. 95 bo'ylar chiqadi, 95 plus chiqadi, akalar. Bo'lsa kalla boshlari, orqa boshlari, oyoq qo'llari, butun narsalar ekan, akalar. Har bittasi. Xo'p, bunisi puli qancha dedingiz? 15 million kam bor. 15 million kami bor deyishyapti, akalar. Bo'ylari 95 atrofida chiqib qolishadi. Yana bilmadim, endi o'zlari tashlab berishadi. Video съёмка larini, bo'ybastlarini. Bu puli qancha bo'ldi bu? 20 yarim. 20 yarim. 20 yarim bo'lishi. Akalar. 20 yaxshi, akasini bersin. Bozor pul berdimi bunisi kattasiga? Qancha? 13 million 300 ming. 13 million 300 ming savdosi bo'lyapti ekan hozirgi paytda, akalar. Ko'rinarchi ko'chachani. Yaxshi. Telefon raqamini qo'yib qo'yamizmi? Telefon raqamini qo'yib qo'yamizmi? He. Ayting. 93 lar. 93 lar. 694 694 79 82. 79 87, akalar. Serobchilik ekan, akalar, telefon qilaverasizlar, bo'ybaslar yetishlariga Javob javob qilishar ekan. Bir hafta garantiyasi ham bor ekan, akalar. Доставка xizmatlarimiz ham bor. Bor. Vodiy bo'ylab, ha? Bor. Vodiydan tashqaridachi? Bo'laveradi. Vodiydan tashqarida kelishgan holda qilib berishar ekan, akalar. Yaxshi. Barakasini bersin, aka. Mana polvon qaraydi mana. Mana 95 plus deganlarga ko'chalarimizda 95 pluslari. Puli qancha ekan, aka, buni? Puli 14 million kam. 14 million kami bor deyishyapti. Savdosi ham bo'ldimi, aka? Qancha bo'ldi? 12 million 200 ming desa. 12 million 200 ming hozir paytda savdosi bo'lyapti ekan, akalar. Mana 95 bo'ylari. Qani, bo'lmasa oyoq qo'llari ham chiroyli narsalar ekan, kalla boshlari ham o'zlarinikidan. Chiroyli. Hozir kalla emas ekan turog'i. Xo'p. Bu telefon raqam qo'yib qo'yamizmi, aka? Telefon raqamni? Telefon raqam shart emas ekan hozir paytda. Yaxshi. Barakasini bersa, avvalambor. Mana mayli. Qo'chamiz. 90 chiqib qoladi atrofida. Puli qancha ekan, aka, bu qo'chani? Puli qancha? 10 kam bor, 10 kam bor. 10 million kami bor deyishyapti, akalar. Kam bor, bu qancha? Qo'cha 10 million kami bor ekan, akalar. Savdosi ham bo'ldimi? Bozor pul berdimi? Savdosi Qancha? 8, 9, 8 million 800 savdosi bo'libdi hozirgi paytda. Yaxshi, zo'r ekan, aka. Barakasini bersin. Bu ko'chalarimiz puli qancha ekan? Qaysi kanal? Ismoil o'zi, aka. Aha. O'ta bonuslari bor, buxani originallari. Obunachilarimizga bir ko'rsatib qo'yingda. Va ana originallarni ko'ringancha ko'chalar zo'rlardan aka, akalar. Hayit, Ramazon, xudo xolasa, yaqinlashyapti. 500 mingdan har biriga tushib. 500 mingdan har biriga tushib berar ekanlar, akalar. Narxidan bonusi bor. Ha? Voy, yashang, aka. 500 ming tushib berishim ham yana 500 ming. Yaxshi, hozir narx-navolarni tanishtirib o'tiramiz. Xudo xolasa, har bittasini 500 mingdan tushib beraman deyishyapti, akalar. 200 ming, 300 ming emas, butun 500 ming. Ha, yashang. Obunachilar telefon qilsa yana tushib beraman. Bu bo'ybaslar necha bo'linadi, aka, bunisi? Buxani oldin bir qator obunachilarga tanishtiraman. Aha, bir qator 16 olib million chiqib chiqamiz, akalar. 500 ming kami bor edi. Aha. 500 ming tushib berdim, 16 million so'm. 16 Yana million dadil so'm. kami bor. Yana dadir kami bor ekan. Murosa. Bo'ldi, Faqat telefon muomala qilsalar murosa qilib berishar ekan, Mana akalar. buni ko'rsating bir qator. Mana buxani Mana, korpuslari, oyoq qo'llarini hamma yo'q, ko'ringlarchi xudo xohlasa, gazlari ham uzun. Oyoq qo'llari kelishgan variantlarda. Stakan tuyoq. Sog'lom, saqshin chaynab turibdi bu qo'li. Bular- Har birini ko'rsatib. Bunisi bo'ybastini aytmadingiz. Buni bo'ybasti qancha? Uka, bo'ybasti 1 metr plyusga olishaversin. 1 metr plyus. 1.5 chiqadi. 1.5 Metrlab chiqadi, sotadigan bo'za emas asli. Bo'za sifati ham, порода si ham o'ta kuchli narsa. Mana akalar, ko'ringlarchi. Mana bizini ko'rsating, uka. Bo'za orqa Qora korpuslarini. to'nlaridan. Uchta bozorga borib bitta xillolmadim desa, bitta menga telefon qilsin, uchtani birdaniga xillab beraman. Удар ini, sifatini. Mana. Qo'li To'lasini yengil edi. ko'ringlarchi. To'rttalasini ham ko'raveringlar, akalar. To'rttalasini ham birdan ayta olaman. Xohlasa. Har birini tanishtiring, uka. Ha? Yeb ichariga 2 kun, 3 kun emas, 7 kun sinab olishadi. 7 kun 7 kun. garantiyasi bor ekan, akalar. Dumini Yemoqchi uzib mol. olmasa, oyog'ini sindirib qo'ymasa, qaytib olaveraman. Xudo xohlasa, mollar zo'r. Bular pullari qanchadan aka? Pulimi? Ha. Mana bularni puli sizni obunachilaringizga 15 million so'mdan dadil kami bor. 15 million Yo'q, so'mdan uka, dadil o'tib dadil kam bersa bor mana deyishyapti. 500 mingdan 1 million yana kam bersin. 14,5 dan yana kamitib beraman. 14 yarimdan yana kam bor ekan, akalar. 2 3 telefon qilsin, nomerlari mana 2 3 deysa ham bo'laveradi. Hop. Mana bu ikkalasini 14 million so'mdan kami. Bularda ham kami bor ha? Ha, bularda ham kam bor, 14 million so'mdan. 14 million so'mdan kami bor deyishyapti. 1 million kamitib berdim, 14,5 dan. 14,5 dan ekan buni ikkilari. Bo'ybastlar nechi chiqadi aka bularda? 16 million so'm kam. Bo'ybastlari. Bo'ybasi 1 metrdan, mana ular 95 plyusdan olsin. Ha, bular 95 metrlar, bular 1 metrdan Jahon bir akalar. oldi tarafidan ham ko'rsatib qo'ying. Kalla boshlari, oyoq boshlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Xudo xohlasa. Yo'q qolmasa telefon qilaverasizlar, yemoqchi mollariga garantiyasini beradilar. Bo'ybastlarini, yedishlarini alohida Telegram orqali va WhatsApp orqali chiqaverasizlar. Ko'raverishadi, tashlab berishaveradi akalar. Chiqdim deyishsa bo'ldi. 500 mingdan bonus. 500 mingdan bonus qilib berishar ekan, akalar. Telefon qilsalarning ishini bitirib berishar ekan, akalar. Bular yemoq ichmoqlariga Yemoq hop ichmog'iga 7 kun garantiyasi. 7 Somon kun bilan garantiyasi bor. sinalgan. Hop, quruq xashak, somon, silos. Hozirgi sharoitda hammada sinos bor. Ha? Sinash bo'laversin. Uka, menda sinos yo'q desa, somonni ham sinaversin. Bo'ldi. Somon Quruq yemasa xashak ham ham olaman. ha, silos ham berkan akalar. Har bittasiga 500 mingdan bonus qilib beraman deyishyapti. Xudo xohlasa telefon raqamlarini qo'yib qo'yamiz, telefon qilaverasizlar, akalar. Hoji aka, tanlangchi. Ukalar, original. Telefon raqamini aytib yuboring, aka. 93'lü. 93'lü. 263 263 27 67. 27 67 ga telefon qilaverasizlar, akalar. Arzon. 500 mingdan bonus qilib beraman deyishyapti. Xudo xohlasa yengil qilib beraman deyishyapti, akalar. Доставка lamiz vodiy bo'ylab, vodiydan tashqarida kelishgan holda deyishyapti. Xudo xohlasa telefon qilaverasizlar. 7 kun garantiyasini beramiz deyishyapti. Yaxshi, barakasini bersin. 12 million 400 ming so'm bo'pti, akalar. Qo'chamiz. 95 plyus chiqadi, akalar. Yaxshi, avvalambor barakasini bersin, olganga ham, sotganga ham. Bular pullardan qanchadan ekan? Ko'chalarimiz, ukaxon. 13,5 dan kammi uchalasi? 39 million bo'lsa ketdi deyishyapti. Xohlasa ko'chalarimiz zo'rlaridan ekan, akalar, yaxshilaridan. Bu quruq xashak ekanmi, silosmi? Mol yeydigan narsani yeydi deyishyapti. Yaxshi. Avvalambor zo'r ko'chatchalar ekan, akalar, mana ko'ringlarchi. Shved variantlaridan ham bor. Har bittasi. 13,5 dan kami bor deyishyapti. Bo'ybastlar nechi chiqadi? 98 dan bo'ybastlari chiqadi deyishyapti, akalar. Mana orqa korpuslari, oyoq qo'llari yaxshi narsalar ekan, akalar. Bozor ham pul beryaptimi ularga? Qanchadan? 36 million hozirda uchalasiga savdo bo'libdi, akalar. Yaxshi. Avvalambor ko'chatchalarni zo'rlaridan ekan. Ha, yo'q bo'lmasa telefon qilaverasizlar. Bo'ybastlarini, yemoq ichmoqlarini tashlab berishadi. Доставка xizmatlarimiz bormi? Aka, oxir istamagacha. Vallahi. Oxirigacha istamagacha deyishyapti. Xudo xohlasa telefon qilsalaring eshitib bitirib berishar ekan. O'zbekiston xaritasini chiqib olmasa bo'ldi. Bo'ldi. Telefon raqamini ayting, ukaxon. 93 93 712 712 3040 3040. To'g'ri ayting. 30 40. 30 40 ekan, akalar. Oxirida telefon qilaverasizlar. Xudo xohlasa yemoq ichmoqlarini Telegram bo'ldi. Sevganimga salom deb qo'ying bitta. Salom aytib qo'yaman. Bo'ldi, ukaxon. Sevganiga salom ekan. Telefon qilaverasizlar mana shu nomerga sevgan odam. Yaran bo'pti. Barakasini bersin. Mana shved variantlarimizda 90 plus deganlarga akalar, shved variantlari zo'ridan ekan akalar. Oyoq qo'llari but, orqa korpuslari ham o'ziniki mol. Puli qancha aka? 15 million. 15 million kami bor deyishyapti akalar. Savdosi qancha bo'lyaptimi aka buni? 13 million 300. 13 million 300 ming jazman hozir savdosi bo'lyapti degan akalar. Kalla boshlarni hozir ko'rsatib o'tamiz. Yaxshi ko'rinmayapti molimiz. Oq quloq, oq tumshuq deganlarga, istagan tuyoq deganlarga, istagan tuyoqlarini akalar. Buni yemoq ichmoqlari sinovda o'tganmi aka? O'tgan. Quruq hashak yedimi, silosmi? Silos. Silos yerkan hozirda quruq hashakni ham yeydi, quruq hashakni ham. Quruq hashakni ham yerkan akalar. Yaxshi. Barakasini bersa avvalambor. Bu kattamiz qancha ekan bu? Maratonimiz. Qancha? 17 million. 17 million kami bor deyishyapti. Bo'y-baslari 1 metr plyusdan chiqadi akalar. 15 ga o'tib bering qilishadi. Buni 15 ga o'tib bering deyishyapti ekan hozir paytda. Telefon raqamini qo'yib qo'yamizmi aka? Ayting aka. 97 lik. 97 lar. 465 465 21 01. 2101 ga telefon qilaverasizlar. Xudo xohlasa bo'ybaslarini, yemoq ichmoqlarini tashlab berishadi. Dastlabkilarimiz bor. Vodiy bo'ylab. Yo'q, olib ketishadi. Dastlabki kelishgan holda telefon qilsalaring eshittirib beramiz deyishyapti. Xudo xohlasa dastlabkani kelishgan holda deyishyapti akalar. Yaxshi. Avvalambor barakasini bersa, olganga ham, sotganga ham akalar. Yangi Qo'rg'on Bekobod mol bozorini yoritib berishga harakat qildi. Yoqqan bo'lsa bittadan like bosib qo'yinglar akalar. Xudo xohlasa har bitta bozorlarda obzorlarni qilib beramiz akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ikkinchi sahifaga hop, Xunajin mol bozorini yoritib berishga harakat qilamiz akalar. Mayda xunajinchalarni obzorlarni qilib beramiz akalar.